Writingni oshirish uchun eng yaxshi kitoblar qaysilar? Endi birinchi writinglarda o'rganayotganligilarga biz maqsad berganmiz o'sha IELTS Advantage Writing Skills yaxshi kitob. Paul and Colin kitoblari hozirgi kunda mana chiqqan kitoblari bor, pulli ham bepul kitoblari. U yog'iga menimcha o'sha bitta yaxshi grammar reference kitob bilan bitta yaxshi vocabulary kitob bo'lsa yaxshi. Shu yetadi menimcha.